Так, ajoyib yangilik: Müller bo'yicha ishlaydigan opa singillarimiz, aka ukalarimizga yangilik. Kecha qildim, kalkulyator yasadim Müller, ya'ni siz ko'krak aylanasi bilan bo'yini kiritsangiz, sizga tayyor hisob kitob qilib beradi, har bitta o'lchamini chiqarib beradi. Ayollar ko'ylagi uchun hozircha qilindi. Layk bosib, ko'proq поддержка qilib yuborsanglar, xudo xohlasa, takomillashtirib boraman. Har bitta, masalan, мужской pidjak bo'lsin yoki ayollarni boshqa palto kiyimlari bo'lsin, o'shanga moslab qilishga harakat qilaman. Tekin, hamma uchun yaxshi, manfaatli bo'lsin, bo'lishi uchun niyatda qilindi. Foydalaninglar, loyiq bo'lsa, layk bosib ketinglar. Rahmat katta. Link o'sha profilni shapkasida bo'ladi, qoldirib ketaman, bemalol ochib foydalansanglar bo'ladi. Telegramda ham, Instagramda ham qo'yib ketaman, bemalol foydalansanglar bo'ladi.